Mashinani buzib elayman, mashinani olib chiq. Shunda ham sen bilan oramiz ochiq. Men sen varsa qaytib ko'rmayam, deb keyin bunday jalab bilan yashayman. Mana narsalaring. Men ko'p videolarimda aytaman, va ayollarga telefon bermanglar. Ayrim ayollar to'g'miga bo'ladi. Bersanglar ham nazoratda tursin, tekshirib turinglar deb har videomda ta'kidlab o'taman. Lekin ayrim bolalar, ayrim ayollar "Sening ishing bor. Biz bunaqamiz. Men ishonganinglarda ham erkaklar nazorat qilish qiyinmi? Zarar qiladi. Nazorat qilib tekshirib turib, ishdan keldinglarmi, telefonini olib, nima qilsan, qancha ko'p chiqdi. Shu narsa qiyinmi? Tekshirib turish kerak. Tavba qilaylik. Xudoga qayting. Xudo kutyapti sizni. Shuni yaxshi biling. Xudo kutyapti sizni. Noto'g'ri yo'llarda yuriyapsiz. Alloh aytayapti: "Fa ayna tazhabun?" Ey bandalar, qayerga ketyapsiz? Men bu tarafdaman u deyapti. Boring Xudoning huzuriga, Xudoning ostonasiga boshingizni uring. Hamma gunohlaringizni bo'yningizga olib tavba bilan boringchi, Xudo kechirmasmikin.